Tasavvur qiling, Qur'oni Karim o'qiyapsiz va ushbu oyatga duch keldingiz. Oyat vasl hamzasi bilan boshlangan. Tabiiyki, vasl hamzasi biror bir harakat olmaydi. Xo'sh, unda biz bu oyatni qaysi harakat bilan boshlaymiz? Fatha bilanmi? Kasra bilanmi yoki zamma bilanmi? O'zi vasl hamzasi bilan boshlangan so'zlarning harakatini topishlikning biror oson usullari bormi? Bular haqida videomizning ikkinchi qismida so'z yuritamiz. Hozir esa qat'iy hamza haqida. Ahmad Xodiy Maqsudiy hazratlarining Muallim Soniy kitobiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, kitobning avvalida arab alifbosini ko'rishligimiz mumkin. Alifboning birinchi harfi sifatida tabiiyki alif harfi yozilgan. Aslida bu harf alif emas, balki hamza harfi hisoblanadi. Nega? Chunki Ahmad Xodiy Maqsudiyning Muallim Soniy kitobi qozonbosma usulda yozilgan mushaf shariflarni o'rganish uchun yozilgan. Bunday usulda yozilgan mushaf shariflarda qat'iy hamza o'rinlari alif harfi bilan belgilanadi. Ammo hozirgi kunda chop etilayotgan zamonaviy Madina usulidagi mushaf shariflarda qat'iy hamza o'rinlari alif bilan emas, aynan o'zining shakli bilan ifoda topar ekan. Hosil gap shuki, qozonbosma usuldagi mushaf shariflarda qat'iy hamza alif bilan, Madina usulidagi mushaf shariflarda esa o'zining shakli bilan ifodalanadi. Madina usulidagi mushaf shariflarda qat'iy hamzaning alifdan tashqari yana bir qancha ko'rinishlari bor. Bularning hammasi hamzaning to'rt xil ko'rinishi deyiladi. Keling, ular haqida birma-bir to'xtalib chiqamiz. Birinchi holat alif bilan birga kelgan hamza. Bu hamza alifning ustida yoki ostida fatha, kasra, zamma harakatlarini olishligi yoki sukun belgisini ham olishligi mumkin. Maroa, ya'muru, iromu. Ikkinchi holat hamza harfining vav harfi bilan birga kelishligi. Bunda hamza harfi vavning ustiga yoziladi, fatha yoki sukun olishligi mumkin. Mu'min, muazzinu, labua. Uchinchi holat hamzaning ya harfi bilan birga kelishligi. Bunda ya harfining nuqtalari tushib qoldiriladi. Quri'a, sa'ala, faida va oxirgi to'rtinchi holat hamzaning yolg'iz kelishligi. Awa, amana, shay'u. Endi esa vasl hamzasi haqida so'z yuritamiz. Arab tilida sukunli harf bilan boshlanuvchi so'zlar mavjud. Bunday so'zlarni to'g'ri o'qishligimiz uchun so'zning boshiga vasl hamzasi yoziladi. Vasl hamza bilan boshlangan so'zni qanday harakat bilan o'qishligimizning 3 ta qoidasi mavjud. Birinchi qoida: vasl hamzasidan keyin sukunli lam kelsa, vasl hamzasi fathali o'qiladi. Al-ardu, al-kitabi, Allohu. Ikkinchi qoida: vasl hamzali so'zning uchinchi harfi harakati fatha yoki kasra bo'lsa, vasl hamzasi kasrali o'qiladi. Istikbaron, istig'faru, imro'atun. Uchinchi qoida: vasl hamzali so'zning uchinchi harfi zammali bo'lsa, vasl hamzasini harakatini topishligimiz uchun qorlarni eshitamiz. Ya'ni biz o'qishni boshlagan oyat yoki vaqfdan keyin o'qishni boshlagan o'rnimiz vasl hamza bilan boshlansa va uchinchi harfining harakati zammali bo'ladigan bo'lsa, u o'rinni qorilardan eshitib, Qanday harakat bilan o'qilishligini aniqlab, belgilab olishligimiz mumkin bo'lar ekan. Vasl hamzasiga tegishli yana bir qoida. Vasl hamzali so'zni agar o'zidan oldingi so'zga qo'shib o'qiydigan bo'lsak, vasl hamzasi o'qilmas ekan. Masalan, al-mag'dubi so'zini o'zidan oldingi g'oyri so'ziga qo'shib o'qiydigan bo'lsak, g'oyril mag'dubi singari o'qilib, o'rtadagi vasl hamzasi talaffuzdan tushib qolar ekan. Video darsimiz ana shu yerda o'z yakuniga yetdi. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Xayr, keyingi darsda ko'rishguncha salomat bo'linglar. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.